Birinchi bo'lib nima yaralgan degan savolga ulamolar quyidagi tartibda javob berishadi. İmam Ahmad musnadlarda keltirilgan sahobalardan Ibn Amr Uqayli so'raydi. Ya Rasululloh, Alloh taolo hali osmon, yerni yaratmay turib o'zi qayerda edi? Joy masalasi bular, makon masalasi birodarlar. Qayerda edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana fi ama bo'shliq dedi. So'ngra arshini suv ustiga yaratdi. Demek birinchi yaralgan narsa Alloh taoloning arshi suv ustiga yaraldi. Hali yer yo'q, hali osmon yo'q, hali hech narsa yo'q. Allohdan boshqa hech narsa yo'q. İmam Ahmad, Abu Davud, Termiziy musnadlarda keltirilgan Ubada ibn Samit roziyallohu anhudan Rasululloh aytadi, Alloh taolo yaratgan narsalarning eng birinchisi qalam dedi. Yani yukarıdaki hadiste birinci arş değildi. Bu hadiste kalem değildi. Yani. Allah Azze ve Celle kalemini yarattı ve onu yaz dedi. Kalem nimen yaz hemen dedi. Bana şu kainatta sadır bularken her bir tanesini yaz dedi. Ve cerel kalemu fitilke sa'at. Ana şu lahzada boşlap kainatta sadır bularken her bir de katta işte kişi işte kalemi makıldı. Rızkıyla diye yazıp koydu şöyle. Hali osmon yo'q, hali yer yo'q, inson yo'q, jin yo'q, hech narsa yo'q. Alloh taolo yozib qo'ydi hamma yo'qni. Imom Muslimda keltirilgan qaysi bir narsa eng birinchi bo'lib yaraldi degan savolga jumhur ulamolarning fikriga ko'ra Abdulloh ibn Abbosni va Abdulloh ibn Amr ibn Osni quyidagi hadisi hujjat bo'ladi deydi. Alloh taolo mahluqotlarni taqdirini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval yozib qo'ydi va uning arshi suv ustida edi degan hadisni hujjat qilishadi. Demek arş bo'lgan suv ustida, keyin qalam yaratilgan, qalam yozgandan 50 ming yildan keyin boshqa mahluqotlar nima qildi? Yaratildi. Demek arş, qalam va hayvonlar, mahluqotlar. Eng birinchi narsa qalam yaratildi deganda bu bizning dunyoyimizga taalluqli narsalardan qalam yaratildi. Chunki qalamni biz tasavvur qila olamiz, qalamni birodalar. Lekin uning kayfiyati qanaqa bo'lishini Alloh azza va jalla o'zi biladi. Imom Buxoriyda keltirilgan Imron ibn Husayndan Yamandan bir to'p odamlar kelib Rasulullohdan, "Ey Rasululloh, sizni oldingizga dinni yaxshiroq o'rgangani keldik. Yaralishning avvalida nima bo'lgan edi? Mana shuna haqida so'ragani keldik" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, "Eng avval Alloh bor edi. Undan avval hech kim bo'lgan emas. Uning arshi suv ustida edi va barcha narsani zikrda, ya'ni Lavhul Mahfuzda yozdi va osmonni yerni yaratdi" deb bergan javobi bizga hujjat bo'ladi. Demek, arsh, qalam, Lavhul Mahfuz va osmon yer undan keyingi mahluqotlar. Bidoyatul xalq, mahluqotlarning yaralishi haqidagi ulamolar aytgan so'zi mana shunga asoslanadi.